Don Ziki. Sevimli chixolcham. Uyda kalita. Har doim ustidan kurishadi. Pick me palichka. Nacha o'rni jentrina? Первый очередь o'g'lilarga emas, qizlarga mashina olib berishi. Men bundoq qilib bitta so'raman o'ziga keladi. Biz uchalamiz ham yuridikada o'qiymiz. Unutib qo'ymanglar, hayt yozganlar edi. Salom AZ Magazine, bu qizlar. Va bu bizning рабочий beklarimiz. Don Ziki. Don Ziki. Yutqizdik. Yutdim. Sizlar endi ikkovlar. Don Ziki. Dinarda shuni. Mayli. Распаковка chek. Super. Asper. Ha, 2 soat endi ochaman shu sumkamni. Xo'p. Birinchi va eng sentimentalniy bu men o'zimni eski dnevnikimni topdim. Вот, такой вот девчачий va eng qizig'i men o'zimni orzularimni va selimni yozgan ekanim. И biriktalari уже oshyapti. Amalga oshyapti. Chala o'zbek. Okey, birinchisi выступить на Humo Arena nasib bo'lsa yaqinda Konstantni konserti 12 oktyabr bizda qizlar ham o'sha Humo Arenada sizlar bilan biz birga kuylaymiz qo'shiqni chala o'zbek. Okey, va prava olish ham bor edi shu yerda. Oldilar opa. Da. Вот. Bu meni birinchi narsam. Bu kichkina sumkamning kichkinaligiga qaramanglar, chunki ichiga ko'p narsa sig'adi va men hozir sizlarga bu narsani isbotlayman. Xo'p, birinchi очередь menda mashinamning kaliti, chunki har doim oldimda bo'ladigan eng muhim kalit. Yaxshi ko'raman qora jantramni. Bo'ldimi? Bo'ldi. Mani sumkam menimcha eng kattasi bo'lsa kerak. Давайте. Xo'p, birinchi narsa menimcha bu hamma qizning kosmetichkasi sumkasida bo'lsa kerak. Buni ichida menda oyna, o'zim makiyajimni подправить qilishim uchun и блеск для губ и помада, моя любимая. Вот. Okey, let's go. Man, bilasizlar, люблю подшучивать. Sevimli chixolcham. Bu yoqda nimaligini ko'rsatmading. Kim ekanlar bu? Mujlanlarni. Feministkamiz-da bu bizlarni. Феминизм и мужененавистничество две разные вещи, но я поддерживаю обе desam da. Menda keyingi narsa bu power bank. Chunki telefonim tez zaryadkasi o'chib qolaveradi. Ko'p telefonda o'tirganim uchun va bu yerda stiker bor. 15 yorug', 15 qorong'u degan. Вот, eslatma va kerakli narsa deb hisoblayman. Sumkamda har doim bor. Mana powerbankni ko'rsating. У меня почти shunaqa powerbank, но bu yerda bizning uchalamizning rasmchamiz bor. Uchta pishakcha. Pishakcha emas. Toshkentliklar nima deydi? Mushu. Mushu uchalamiz. Menda keyingisi, boya powerbankni shnuri qolib ketibdi, salgina grazniyroq, xafa bo'lmaysizlar. No, shnursiz powerbank umuman keraksiz narsa deb hisoblayman. Xo'p, menda keyingi narsam bu обязательно kushonchikim. Sal kir bo'lib qopti. Kushon, buni ichida oynasi ham bor, makiyajimni to'g'irlash uchun zo'r. Sizlar powerbank bilan maqtansizlar, menda ham bor. Powerbank busiz hech qayerga chiqib bo'lmaydi hozir. Chunki telefon tez batareykasi tugab qoladi. Okey. Menda esa bizani konsertimiz va turimizdan esdalik, так скажем. Bizani emas, Konstantni. Нет, bizani типа имею в виду то, что bizga esdalik qolgan. Bu birinchi konsertimiz. Shu konsertda, kстати, biz debut qilganmiz 1 yil oldin, Alpomishda 12 oktyabr. Bu esa esda qoladigan bir oy vatan konserti. Juda muhim narsa deb o'ylayman. Ko'nglimizda qolib ketgan, yurakda. Keyingisi bu menda prava. Oh my god. Pravasiz hech qayerga chiqib bo'lmaydi. Соответственно, men bu bilan birga komplekt keladi. Kalit bilan birga prava. 18 yoshimda olganman. Сразу же maktabimni bitirib
institutga birinchi kursga o'tganimda rosa yig'lab qiynalib olgan pravam. Вот. Hozir oralaringda bitta manda prava yo'qmi? Shunaqa. Manda keyingisi kошелек. Pulsiz hozir qayerga chiqib oladi shtatga. Поэтому ichida pasportam, pulam, kartochkam bor. Ertaga sumka o'g'irlab ketmasin. Нет, вот. Menda ham mini kошелек bor. Faqat u yerda kartalar qaniydi shu kartalarda pul bo'lsa edi, kerakli bo'lsa edi shu kошелек. Bu samoga kerakli narsa o'zi bu yerda prava. Endi biz Amira Poshoni ham pravani olishni kutamiz. Man nima qilsam kutib. Личный водительingiz bo'laylik. Конечно. Mini flakonchikda dushi olib yuraman. Men dushi eng katta slabostlarimdan biri. Dushisiz umuman yasholmayman va har doim sepib yurganim uchun Dinorani har doim burni bitib qoladi meni dushim sababli. Har doim qarg'ab dushing o'lsin deydi. Qaysi atring bu? Kстати, Ugatay. Intriga? Los Cherry. Rostdan. Los Cherry'ni qishda sepsam ham tushunaman, lekin bu yozda ham sepib yuriydi. Menga boshlarim og'rib ketadi. Menga chunki o'tkir hidlar juda ham yoqadi. O'tkir hidlar prям men uchun величие beradi degandek ko'rsatadi. Shunga Truplarni hidi deb eshitganman, o'qiganman. Mana shuni miyagacha beradi. Da. Mama keyingisi menda tak ключ. Uydan bu uyda kaliti. Вот, bu ham kerakli. Хватит! Kaliti. Har doim ustimdan kulishadi. Men chunki kalit deyman, kaliti deyman. Kaliti deyman. Ko'ramaysiz. Da, har doim aksentim uchun ustimdan kulishadi bilaman. te paganyu qonuni Teskari. Qo'rqotish. Sumkadagi keyingi darsda biz uchalamiz ham yuridikada o'qiymiz. Men hali tugatganim yo'q. Biz bitirdik. Bular bitildi уже. Va men eng sevgan modulim bu mehnat. Mehnat moduli. Mehnat huquqi точнее. Zo'r kodeks. Unutib qo'ymanglar, hech yozganlaringda. Menda keyingi narsam bu ozginagina meni сущностimni описывать qiladigan pikmi palichka. Bu siz oxirgi payt yurolmaydigan bo'lib qolmam. Любой joyga borsam, momentalayman, tatatan qilib yurishga zo'r narsa. Odamlarning kallasidan urishga ham zo'r. Hozir Bu kishi bu narsasiz. bu meni Zulfiya davlat mukofoti medalim. Tak. Okay. Just a minute. Mana. Endi bu korobkasida olib yurmayman, lekin mana shuni o'zim uchun talisman udachi deb bilaman, chunki shu mukofot menga juda ham katta omad keltirdi hayotimda. Shuning uchun bu har doim o'zim bilan bor. Shem bir tixshtirib. Yana menda master sporta bor. Nima edi? Shaxsni tasdiqlovchi hujjatga o'xshaydi. Krasivo. Yuzimni yopaman. A danni остались, да? Yuzingni yopding, dannilar qolib yotdi. Только ism familiyam bu yoqda. Freestylda ham aytaman-ku, chempion hamda master sport, вот доказательство. Master sporti. Все дальше. Meni ham uyimdan kaliti. Eng qizig'i bu The Weeknd deb yozilgan, eng любимый qo'shiqchini, populyarni qo'shiqchini ismi va bu yoqda еще oyim olib kelganlar. Это старый, короче, брелочек. Men esladi, короче, yoshligimda ko'p har xil krujoklarga borganman, har xil narsalar qilganman. И вот yoshligimda odamcha yasaganman. O'zi krokodil bo'lish kerak edi, odamcha yasadim. Человек-паук vibes. Человек-паук geldi. Fchik, oy. Следующий narsam bu meni qo'l uchun kremim, bu Tamburins. Meni Blackpink katta fanatiman, особенно Jenny'ni fanatiman va Jenny ambassador bo'lgan eng yoqtirgan aromati bu Tamburins. Mana shu kremim. Buni menga sovg'a qilishgan, Jenny'ni fanati bo'lganim uchun. Shuning uchun maza qilib ishlataman, действительно hidiga gap bo'lishi mumkin emas. Har doim oldimda shu uchun. Keyingisi bu meni sumkamda doim bo'ladigan matna jvachka. Pul topilmasa ham, lekin mana shu jvachka topiladi har doim. Chunki ko'nglim tez-tez aynib turadi. Busiz yashamayman. Magnetik olib kelganman. Bu magnetikni Minskdan olganman. Ikkinchi kursimizda biz universitetimiz bilan международный sudga, то есть konkursga borganmiz va
xalqaro sudga 3-o'rin olib kelgan biza. Manda keyingisi bu blesk для gub. Bu so'z ham hech qayerga chiqmayman. Har doim surtib yuraman, lekin syomkalarim bor kunda surtib yuraman blesk, boshqa kun surtib yurmayman. Chunki faqat kamerada chiroyli ko'rinadi. Hayotda nimagadir hammasi bu issiq havomizga dosh bermasdan tushib ketadi labdan, oqib. Yoqmaydi shu narsa. Qiz bolada o'zi hammada bo'ladi shunaqa narsalar dushi. У меня good girl gone bad и помада с собой. Good girl. Good girl Bad girl. gone bad. Oxirgi narsa sumkamdagi bu mini taroq. Menimcha har bitta qizi sumkasida bor bu narsa, mini taroqcha olib yuradi. Ayniqsa sochlarim juda ham uzun. To'g'risini aytsam bu taroqni boya kelishda sotib oldim. O'zi sumkamda mana buncha taroq olib yuraman, просто bu sumkamga sig'mas edi. Endi o'zimcha isbotlamaman, то что bu sumkaga ko'p narsa sig'adi, shuning uchun ham shu uzun tarog'imni taraydi deb o'ylaysizlar, taramaydi bu. Aldadim. Но на самом деле zo'r chiroyli, qaranglar, rozовенький. No по факту, mani ham ana bor. Расческа qizlar olib yuradi. Так. Manda oxirgi narsa bu skakalka. Men badiiy gimnastika bilan shug'ullanganman dedim-ku. O'sha bu skakalka, ya'ni arqon badiiy gimnastikani predmetidan bittasi hisoblanadi. Bu samoobrona uchun. Chunki kechqurun tam gulyach qilsak yoki uyga qaytishda ba'zi bir yigitlar девушка" desa, shunday chiqaraman endi sumkamdan. Keyin men bundoq qilib bitta so'raman o'ziga keladi. Sho. Это притовый balonchikni o'rniga desa ham bo'ladi. Haydovchilik guvohnomasi. Oktyabrdan yana qiyinroq bo'lar ekan, yana 3000 ta savol qo'shilar ekan, yana meditsina qo'shilar ekan. Menga shuni aytishdi, o'sha uchun men tezgina topshirdim. Haydovchilik guvohnomasi shunday berardim sizlarga, yurakdan. Mashinamni kaltini. Chunki bizada mashinada yursa ancha udobniroq bo'lar ekan. Ayniqsa qizlarga bergan bo'lardim mashinamni kaltini, chunki qizlar uchun mashina bu sumочка на колесах. Tez yetib boradi, hamma narsa sig'adi, hamma narsa o'zimiz bilan oldimizda udobna. Hech qaysi taksist gap otmaydi. Har taraflama juda ham zo'r narsa. Shuning uchun maslahat bergan bo'lardim ota-onalarga ham, первую очередь o'g'linglarga emas, qizinglarga mashina olib berishni va qizlar ham первую очередь o'ziga mashina olishni, chunki mashina juda ham udobna. Shuning uchun men qizlarga ad dushi berib yuborardim kaltimni. Ana endi to'xta, sen mashinani bermaysan. Nimaga? Слишком sevasan mashinani. Allama. Budishi uchun mayli. Даже будущее поколение uchun bermaydi. Savolda eshitdinglar, будущее поколение uchun biza bo'lmaymiz o'tda chunki. Вот именно. Bo'ldi, beramiz shu uchun. Mana haydovchilik guvohnomasi tayyor. Mashina tayyor. Siz benzincha bersangiz bo'ladi. Zulfiya bersang benzinni puli chiqadi. Ko'p kishi orzu qiladigan yuridическийni talabalik guvohnomasini berardim. Chunki hozir bilamiz, O'zbekistonda juda ham ko'p abituriyentlar imенно yuridическийga kirishni orzu qiladi. U uchun ko'p o'qiydi. Shu uchun men shuni berardim будущее поколениyaga. Tasavvur qilinglar, pravalik, mashinalik, Yuridическийda. Xuddi biza. Да, кстати. Rostdan ham. Men Bella Hadid bilan alishtirgan bo'lardim sumkamni. Men kechadan oldin kuni Formula 1 filmini ko'rganman. Вообще taassurotlar, конечно. И o'sha uchun men hozirgi gonщик номер 1 deb bilgan Hamilton bilan sumka bilan alishtirardim. Bilmoqchi edim. Leclerc. Ne? Yo'q. Men esa sumkamni o'zimni biyasim Blackpinkdagi Jenny bilan almashgan bo'lardim, chunki Jennyni yaxshi ko'raman. Всё. Кто бы сомневался, что ты ее выберешь? Bu yoqda eng kerakli narsa kodeks. Kodeks o'qib chiqsa, menimcha stranamiz haqida ko'p narsa bilib oladi. Mehnat. Da. Ishga kira oladi. Cheksiz tunugun izlab, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Qarang bu
Nima uchun imенно shuni tanladim? Chunki bu imенно решающий момент bizani hayotimizda, eng решающий yil bo'ldi по сути. Birinchi debyut qilganimiz. Da, hayotimiz вообще o'zgardi. Da. Qari chap qari onga, ular bariga ko'ngan to'da. Qari chap qari onga. Harakatmanda gapdan ko'p, chempion hamda master sport. Kerak massa skop. Ну tushundinglar. Zira aytishmaydi, что o'zimizdan kelib chiqib bizga tekst yozib berishadi deb. Biz hech qanaqa выдуманный personaj emas biza. Va tekstlarimiz o'zimiz haqimizda doim. Period. Men bilmayman nima Nachurni gentry nas. bizlarni shunday cringe qo'shig'imiz bor. Eksklyuziv. Faqat u qo'shiq bizga label yozib bermagan. U qo'shiqni biz o'zimizga yozganmiz-da. Eshittirma iltimos. Hali labeldan oldin, labelga kirishimizdan oldin o'zimiz yozgan qo'shig'imiz ham bor. Eksklyuzivlar. Aytib ber. Давай. Nima uchun? Специально. Вместе, давайте Men вместе. joyim emas u. Xullas, meni mashinam qora jentra и qo'shig'imiz ham shunaqa edi. Nima. Lekin juda ham cringe, iltimos. O'ldirmaydim. Juda ham cringe. Всё, ikkinchi kun qarchi haydalamiz yuz Agar labeldan. shu qo'shiqni chiqarganimizdan keyin bizani label ko'rib qolganda hayotda labelda olmasdilar bizani. 100%. Qizlar bo'lmas edi. Qizlar bo'lmas edi. Давай, раз, два, три. На черный джентри нас не удивишь. Die. Die from cringe. Черный Джентри нас не удивишь. Что-то особо движ. Делаем все сами. Рождены быть под объективами камер. Зато тогда мы знали то, что под объективами камер будем. Рабочий бэк keyingi выпускda biz xohlardik ko'rishni. Munisa Rizayevani. Lola Va Rayhon. juda ham qiziq sumkalarda nima olib yurishlari. Da. Sizlar bilan qizlar Amira. Shahlo va Dinora. bo'ldi.